Assalomu alaykum, mehribon va rahmli Alloh nomi bilan boshlayman. Har ishni boshlasak. Bismillahirrohmanirrohim. Ish tugaganda. Alhamdulillah. Ertaga biron ish bo'lsa. Inshaalloh. Yomon hodisa eshitganda. La havla va la quvvata illa billahi aliyul azim. Og'izdan befoyda gap chiqsa. Astagfirullah. Boshqa biron bir musibat tushsa yoki o'lim xabari eshitsa. Qolo inna ilahi va inna ilahi lojon. Qabrga birinchi bo'lib kim kiradi? Nuqal va nakillar. Ikki buyuk farishtalar. Musulmonmisan? Alhamdulillah musulmonman. Seni musulmonligingga mana shakim bor. Shahodatim bor. Shahodating nedir? Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadur abduhu va rasuluh. Nima qilmoq birla musulmonsan? Qur'on o'qitilmoq birla musulmonman. Kimni qo'lida turursan? Alloh taoloni qo'lida turaman. Kimni ummatida turursan? Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam. Kimni do'sti turursan? Sahobalarni do'sti turaman. Kimni zurriyotida turursan? Odam alayhissalom. Kimni millatida turursan? Muhammad Ibrohim xalilulloh alayhissalom. Millatida turaman. Kimni mazharida turursan? Imom Azam Abu Hanifa rahmatulloh. Xoliqing kimdir? Xoliqim sizni va bizni yaratgan yakka yagona bil Allohdir. Payg'ambaring kimdir? Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam. Dining nedir? Dinim Islom. Islom dinida nechta farz bor? 5ta farz bor. Imonni bilmoq, ishq namoz qilmoq, taqvo zakot bermoq, hajj qilmoq. Boshingda nima bor? Toji davlat. Qulog'ingda nima bor? Ajoni qomat. Ko'zingda nima bor? Nuri Muhammad. Qoshingda nima bor? Qalam qudrat. Burningda nima bor? Chirk farokat. Og'zingda nima bor? Kalima shahodat. Yelkangda nima bor? Bashta muqalam. Qo'lingda nima bor? Hay shahovat. Belingda nima bor? Kamar xizmat. Tizzangda nima bor? Izzat hurmat. Oyog'ingda nima bor? Hay shahovat. Obdi holat. Osmondan. Osmondan 4ta buyuk kitob chiqqan. Tavrot. O'sha payg'ambarga. Zabur. 4 payg'ambarga. Injil. O'sha payg'ambarga. Qur'on. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga. Robbim. Robbim Alloh, dinim Islom, kitobim Qur'on, qiblam Ka'ba. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga e'tiqodda mashhabim ahli sunnat mal jamoat subhanalloh bikalobbar izzatamma yashifun assalomu alaykum salim assalomu alaykum alhamdu alhamdulillahi robbil alamin amin. Ey Alloh, ham qilgan xatolarimga o'zing kechirgin. Xonadonimizga halolatdan rizq tugamas davlat belgin. Dedamlar pullarga ham baraka bergin. Zakot belguvchilardan qilgin. Sohiha qiz bola. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Azob qablingdan o'zgarsin. Amin. Allohu akbar.